Assalomu alaykum. Blog API loyihamizni davom ettiramiz. Bugun login, logout hamda signup mavzularini ko'rib chiqamiz. Uning uchun biz Django'ni ikkita tashqi modulidan foydalanamiz. Birinchisi dj-rest-auth, ikkinchisi eng mashhur registratsiya qilish uchun foydalanilgan package, ya'ni modul bu django-allauth. Shu ikkalasidan foydalanamiz. Xo'sh, keling, bo'lmasam birinchi dj-rest-authni o'rnatib olamiz. Buning uchun terminalga pip-env install django rest-auth deb yozamiz. Bu o'rnatib bo'lindi. Endi buni tashqi modullarga joylashtiramiz. dj-rest slash emas, pastki chiziq bilan yozishni unutmang. Agar oddiy chiziq bo'lib qolsa, bu xatolik beradi. Xo'sh, dj-rest-authni bu yerga qo'shdik. Endi qiladigan ishimiz asosiy URL qismiga URL'sini qo'shamiz, modulni. As API server va include dj-rest URLs. Endi run server qilamiz, ichga tushiramiz. Tekshirib ko'ramiz. Login. Bu yerda ko'rib turganingizdek login funksiyasi bor. Admin 123 email yozamiz. Super userda foydalanilgan login va emaillarni kiritaman. Mana ko'rib turganingizdek rest-auth orqali login qildik. Bu yerda esa key turibdi, ya'ni tokenlar bu yerda ko'rinib turibdi. Xo'sh, logout ham xuddi shu tartibda bo'ladi. Login, logout. Ya'ni bu yerda logout funksiyasi bor. Biz bunday qilsak logout bo'ldi. Parolni ham xuddi shu dj-rest-auth modul orqali, package orqali biz qayta tiklashimiz mumkin. Reset orqali. Passwordni yozamiz. Password reset, ya'ni qayta tiklash uchun bu yerga yozishimiz mumkin. Bu yerga esa biz registratsiya qilayotganimizdagi emailimizni kiritamiz hamda bizga tiklash uchun email keladi. Reset. Tiklash uchun email xuddi shu tartibda keladi. Ya'ni link tasdiqlash xuddi shu yerda bo'ladi. Ya'ni yangi parol takrorlanadi, UID token kiritilib registratsiya qayta o'rnatiladi parol. Xo'sh, endi parolni o'rnatish uchun biz, ya'ni bu yerga emailimizni yozadigan bo'lsak, parolni tiklash uchun link qayergadir borish kerak. Xohlang bu email servis emailimizga yoki bo'lmasam osongina konsolga chiqaradigan qilsak bo'ladi. Xo'sh, konsolga chiqishi uchun, ya'ni email konsolga kelishi uchun terminalga biz bu yerda yozishimiz kerak. Email backend
Django core mail begins console. Agar biz email konsolga emas, email servislar, ya'ni mailga SMTP orqali qilmoqchi bo'lsak, bu yerda ro'yxatdan o'tib, bu yerga esa SMTP deb yozishimiz kerak bo'ladi. Hozir bizga faqatgina konsolni o'zi yetarli. Shuning uchun konsol deb yozib qo'ydim. Xo'sh, endi registratsiya, user registration. Biza user registration qilish uchun django-allauth moduldan foydalanamiz. Buning uchun uni o'rnatib olamiz. np o'rnatib oldik. Xo'sh, endi django-allauthni ham biz qo'shishimiz kerak. Bu yerda tashqi modullar ro'yxatiga yozamiz. allauth account, ya'ni account hosil qilishda ishlatamiz. Bu yerda hamda bu yerga esa rest-auth uchun registratsiya qo'yamiz. Rest-auth registration. Hozir bizda rest-auth hamda registration qismi, allauth account qismi. Bu yerga esa Django contrib sites, ya'ni Djangoda bu shunaqa funksiya borki, ya'ni bitta proyektimizda ko'plab saytlar joylashishi mumkin. Ya'ni biz bitta 3-4 ta saytda bitta loyihaga joylashtirish imkoniyati ham bor. Endi biz saytni belgilaganimizdan keyin sayt ID'sini ham qo'yishimiz kerak. Bizda hozir sayt ID 1 ga teng, ya'ni bu bitta saytligi uchun, birinchi saytligi uchun 1 deb yozamiz. Xo'sh, endi URL qismiga ham kiritishimiz kerak. As API web registration. Include dj-rest-auth registration of the URLs. Hamda biz allauthni o'rnatdik. Buni ham kiritib qo'yishimiz lozim. allauthni yozib qo'yamiz. Shuni o'ziga yetarli. Allauth registration URLs. Endi migrate qilamiz. Bizga aytishi bo'yicha make migration ham qilishni so'rayapti. Migrate ham qildik. Xo'sh, endi run server qilamiz. Registration qismiga o'tib ko'ramiz. Bu yerda registration qilish mumkin. Test user 7 deb yozamiz. Test user 7 mail.ru
test paroli 7, test paroli 7. Yangi foydalanuvchini API orqali ro'yxatdan o'tkazmoqchimiz. Bu yerga post qilamiz. Xo'sh, konsolga link keldi. Biz shu link orqali confirm qilamiz. Bu yerda confirm qilishni so'rayapti. Confirmation emailingiz eskirgan dotda, shuning uchun boshqasini qiling deyapti. Sababi bizda linkimiz cho'zilib ketganligi uchun pastki qatoriga ham o'tib qolgan. Link invalid bo'lib qolgan, ya'ni yaroqsiz bo'lib qolgan, chunki to'liq emasligi uchun biz to'liq oldik pastki qismini ham va bu yerda confirm paydo bo'ldi. Confirm bo'ldi, tasdiqlandi. Biz endi API ga o'tadigan bo'lsak, test user 7 ni ko'rishimiz mumkin. Endi admin qismiga o'tamiz. Admin panelga kiramiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek tokens paydo bo'lgan, ya'ni test user men oldinroq hosil qilganman. Ular uchun alohida token paydo bo'lgan. Bu yerda esa userslar, ya'ni ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilar. Saytda bizda log API, buni o'zgartirsa bo'ladi. O'zi sizda example.com bo'lishi mumkin. Siz loyihani domenni nomi va bu yerga esa proyekt loyihani nomini yozib qo'yamiz. Bu yerda esa ro'yxatdan o'tgan email adreslar. Xo'sh, ro'yxatdan o'tish API orqali xuddi shu tartibda bo'ladi. Ba'zi bir o'zgartirishlar kiritishingiz mumkin. O'zingiz ham loyihangizda buni bemalol ishlatishingiz mumkin. Shu bilan user authentication, ya'ni foydalanuvchini autentifikatsiya, login, logout, ro'yxatdan o'tkazish darslarimiz tamom bo'ldi. Keyingi darsdan view set va routerslarni o'rganishni boshlaymiz. Bu mavzular ham juda ham oson va bizning ishimizni yanada yengillashtiradi.